Ай, мама, ты не жди меня. Я гуляю до утра, потому что сегодня 8 марта. Jamaling sog'inib janob, o'zimni to'xtatolmay. Tog'a, kiyimlarni uxlagan uchun uzr so'rayman. Bugun bayram 8-mart, bir-birimizni xafa qilmaylik. 8 martga bizlar nima aloqamiz bor? Ha, endi bayramda, tog'a. Nima bayram? 8-mart. Bor. Nabir balasi kelyapti. Qishloqdan kutib ol. Uni nima cho'qirdingiz? Otasi o'tgan yili bir tonna bir nima beruvdi. Yem. Shunga ham cho'qirish. Minnat qilyapti, minnat qilyapti. Ishga olinglar, ishga olinglar. Nima man otama berib qo'yganmi? O'g'ri bachaku bu, o'g'ri bachaku bu. Nima qilay, ikkitaga ko'paydinglar. Qaytib biringga kuyar. Bor, kutib ol, hozir bir joyni buzmasin kirib. Yessana. 8 mart bugun.